Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kuzatayotgan akalar va ukalar, sizlar uchun juda ham ajoyib mashina topib qo'ydim. China Motors'dan maxsus taklif. Orqamda turgan mashinamiz FAV Tiger shassi varianti bo'ladi. Agarda bu mashina sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, har doim pastdagi raqamlar 24/7 ishlaydi. O'sha raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Operatorimiz orqamdan kelasiz. Men sizga mashinani to'liq xarakteristikasini tushuntirib berishga harakat qilaman va qolgan aka-ukalarimizga ham bu xarakteristika yoqadi degan umiddaman. Xullas, mashinamizga keladigan bo'lsak, mashinamiz shassi variantida bo'ladi. Shassisining uzunligi 4 metr bo'ladi. Balonlariga keladigan bo'lsak, balonlari 15 bo'ladi. Orqa tomoni qo'sh balon bo'ladi. Qo'sh balon. Oldi ham 15 bo'ladi. Oldi resorni bo'ladi. Tormozning sistemasiga keladigan bo'lsak, tormozning sistemasi baraban bo'ladi. ABS sistemasi qo'llangan. Bu mashina hech qachon yo'llarda tormozni bosgan paytingiz to'xtab olish muammo bo'lmaydi. FAV Tiger shassi mashinamiz o'zingizni mahsulotingizga moslashtirib olsangiz bo'ladi. O'shaning uchun bu shassi holatda chiqqan bo'ladi. Agarda xohlaydigan bo'lsangiz, bartovoy variantini qilib olasiz. Agarda xohlaydigan bo'lsangiz, furgon variantini qilib, o'zingizni xohlagan mahsulotingizga, o'zingizni xohlagan yukingizga moslashtirib olsangiz bo'ladi. Unisidan hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Motori Yuche motor bo'ladi. Benzin bo'ladi. Benzin baki 55 talik bo'ladi. 50 talik bo'ladi. Adashib ketdim. 50 ta benzin ketadi. 100 kilometrga расходi endi nagruzkaga qarab 12 ta, 13 ta bo'lishi mumkin. Motori Euro 5 bo'lishini aytdim. Endi salonlariga kelamiz. Operatorimiz bu yoqdan kelasiz. Va men salonlarini qo'ldan kelgancha tushuntirib berishga harakat qilaman. Marhamat, salonini ko'rishingiz mumkin. Elektronli rul, elektronli gidravlika, hamma narsa mujassam bo'lgan mashinamiz ichida. Xudo xohlasa mashina uyaltirib qo'ymaydi. Agarda bu mashina sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Mashinamiz bemalol 4 tonna, 5 tonna, 6 tonna, 7 tonnagacha yukni bemalol ko'tara oladi va olib keta oladi. Xudo xohlasa mashinamiz uyaltirib qo'ymaydi. Bu mashina sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlar chiqib turadi. O'sha raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan savollaringizga javob olishingiz mumkin. Va azizlar, bu mashinamizning eng qiziq joyiga keldik. Mashinada eski narxi 280 million so'm edi. Hozir aksiya qilib, skidka qilib, sizlar uchun maxsus bu mashinamizning benzinligini narxini FAV Tiger shassi benzinli variantini 269 million 920 ming so'm qilib qo'ydik. Agarda bu mashinani bemalol siz xohlasangiz avtokredit, xohlasangiz avtolizing orqali China Motors'ni xohlagan filialdan xarid qilib olishingiz mumkin. Mashinamiz haqida bergan ma'lumotlarim sizga to'g'ri keldi degan umiddaman. Agar bu mashina sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan savollaringizga bemalol javob olishingiz mumkin. Hammaga rahmat.